E kubni topishni o'rganamiz. Ya'ni e kub o'zi nima? Ikkita sonning umumiy bo'linuvchisi e kub deyilar ekan. Misol uchun bizada birinchi son bor 12, ikkinchi son bor aytaylik 8. Endi biz aytamiz 8 ni bo'linuvchilari nechi? 8 1 ga ham bo'linadi, 2 ga ham bo'linadi, hop 3 ga ham bo'linadi, xato bo'lyapti. 3 ga ham bo'linadi, 4 ga ham bo'linadi, 5 ga bo'linmaydi, 6 ga ham bo'linadi va 8 ga bo'linmaydi, 9 ga yo'q. Bo'ldi. O'ziga bo'linadi. Ya'ni eng katta bo'linuvchisi o'zini hisoblamasa eng katta bo'linuvchisi 6 ekan. Ya'ni shunaqa bo'lar ekan. Bu bo'linuvchilar. Xo'p, aytaylik 8 nechaga bo'linadi? 1 ga, 2 ga, 3 ga bo'linmaydi, 4 ga bo'linadi va o'ziga bo'linadi. O'zini hisoblamaymiz. Xo'p, aytsak, bu bo'linuvchilari. Endi ikkalasini eng katta bo'linuvchisi buniki 6, buniki 4. Lekin umumiy, ya'ni bir xil eng katta bo'linuvchisi 4. Ya'ni 12 ham eng katta bo'linuvchisi 4, o'zi 6, 4 bitta bo'linuvchisi, 8 ni bo'linuvchisi 4 eng kattasi. Ikkalasini umumiy eng katta bo'linuvchisi. Ya'ni aytaylik bu yerda 4 ekan. E kub nima? Agarda biz e kub qilib shu ikkita sonni beradigan bo'lsak, hop, e kub deydigan bo'lsa eng katta umumiy bo'linuvchi bu yoqda 4 chiqadi. Ya'ni javobi 4 chiqishi kerak bu ikkita sonning umumiy bo'linuvchisi. Ya'ni boshqa sonlarda xuddi shunaqa ketadi. Bo'linuvchilar aniqlanadi va uni umumiy eng katta bo'linuvchisi kelib chiqadi. Misol uchun, kelaylik shuni C da yozib ko'ramiz. Xo'p. Birinchi bo'lib int main funksiya ochaman. Xo'p, bu yerda nima bo'ladi? Birinchi bo'lib ikkita son kiritilar ekan. Int a va b. Endi e kub ham bo'ladi bizda. E kubni boshlang'ich qiymatini 1 deb qo'yaman va bizda misol uchun birinchi bo'lib 8 ni kiritish mumkin, keyin 12 ni kiritish ham mumkin. Ya'ni teskari kiritish mumkin. O'shaning uchun birinchi kichkinasini aniqlab olishim uchun start degan o'zgaruvchi ham ochaman-da. Ochib qo'yaman hozircha. Keyinchalik aniqlab olaman buni. Endi nima qilaman? Birinchi olib olaman ikkita sonni. Men startni nima ochganimni hozir tushuntirib beraman. Xo'p, birinchi printf. Xo'p, foiz yo'q, shunchaki birinchi sonni kiriting. Buyoqqa kiritadi, scanner foiz d ampersand a ga qabul qilsin va xuddi shunaqa qilib ikkinchi sonni qabul qilsin. Okey. Xo'p, ikkita sonni qabul qilib oldik. Endi shunaqa qilishim kerakki, maktab bo'ladi. Ikkita sonni shunaqa qilishim kerakki, agarda ikkinchi soni xullas boshlang'ichini aniqlab olishim kerak. Ikkita sonni qanaqa kiritishini bilmayman. Birinchi kichkina kiritadimi yoki katta kiritadimi bilmayman. Kichkinasini aniqlab olishim kerak. Nimaga? For aylantirayotganimni bilishim uchun. Xo'p, kichkinasini aniqlab olaman. If bilan. If agarda a katta bo'ladigan bo'lsa b dan, start teng bo'lsin a ga. Teng bo'lsin a ga. Aks holatda teskarisi bo'ladi. Else start teng b ga. Xo'p, endi nima qilaman? Kichkinasini aniqlab oldim. Ya'ni kichkinasini aniqlab, boshlang'ichini shunga qilib oldim. Endi for aylantiraman. For int i dan 0 dan boshlanaversin. Qachongacha? Startgacha. To'xtaydi. Start mana shu noto'g'ri nomlaymiz. 1000 bo'lish kerak ekan o'zi. Ya'ni kichkina qiymatgacha. Kichkina qiymatgacha start emas, kichkina qiymatgacha. Okey, 0 dan boshlanadi, kichkina qiymatgacha boradi. Endi nima bo'ladi bizda? Mana bu birinchi kirganda 0, keyin 1, keyin 2, keyin 3 bo'lib ketaveradi toki, misol uchun bizda birinchi sonimiz 8, keyingisi 12. 8 gacha boradi. Chunki 8 ni men bitta aniqlab oldim. Kichkina qilib 8 ni aniqlab oldim. Mana bu yerda minning qiymati 8 bo'ladi. Agar shunaqa kiritilsa, 12 bilan 8 kiritilsa, minning qiymati 8 bo'ladi. Chunki men bitta aniqlab oldim. Endi agarda 8 gacha boradigan bo'lsa, mana bu siklim 8 marta aylanadi. Bu yerda 1, 2, 3, 4 bo'lib mana misolda chiqaveradi-da, bo'linuvchilarni aniqlab olishim kerak. If agarda nima bo'lsa, a foizli bo'linsa i ga, ya'ni bitta bo'linuvchiga teng bo'lsa 0 ga va shu bilan birga nima bo'lishi kerak? B ham foizli bo'linsa i ga teng bo'lsa 0 ga. Shu holatda nima bo'lishi kerak? E kub bo'ladi. Ya'ni
yo'q, shu holatda bo'linuvchi bo'ladi va shu bilan keyin o'shanga aniqlab olamiz. Misol uchun e kubni shu yerda tenglab qo'yaman. E kub teng i ga. Endi aytishinglar mumkin, ya'ni shunchaki ikkita bo'linuvchisi bo'lsa, misol uchun 2 bilan 2 chiqsa ham qo'shib qo'yaveradi-yu, 2 bilan 2 ni ham e kub qilib qo'yaveradi-yu, eng kattasi emas bu deyishinglar mumkin. Lekin bu narsa 8 marta aylangani uchun, ya'ni oxirigacha borganligi uchun eng oxirgi o'zgaruvchisini oladi. Eng oxirgi bo'linuvchisini oladi. O'shaning uchun bu narsa to'g'ri ishlaydi. Mana bunaqa bo'ldi. Va oxirida printf bilan foiz d va foiz d ning eng katta umumiy bo'linuvchisi foiz d. Xo'p, endi orqasini yopaman. Bu yerdan birinchisiga a, ikkinchisiga b, uchinchisiga e kub. Va bundoq qilib qo'ysam chiroyliroq ko'rinadi. Va ishlatib o'qaman endi. Mana umumiy kod bunaqa holatda bo'ldi. Ishlatib o'qaman. Xo'p. Boshqa faylni ishlatib yubordik. B8 emas edi, test.3 edi. test3.c. Ha, birinchi sonni kiriting. Aytaylik, birinchi kichkinani kiritaman 8, keyin 12 ni kiritaman. 2 va 8 ning umumiy bo'linuvchisi 4. Endi xuddi shuni teskari kiritsam, xuddi shunaqa ishlaydi. Birinchi 12, keyin 8. 12 va 8 ning umumiy bo'linuvchisi 4. Va boshqa son. Aytaylik 20 va 10. Adashmasam 5 chiqishi kerak, eng katta umumiy bo'linuvchisi. Yo'q, 10 chiqdi. Ya'ni o'zini ham hisoblayapti. 10 ni o'zi ham 10 ga bo'linadi, 20 ham 10 ga bo'linadi. Shuni hisoblayapti. Xo'p, va 77 bilan 55 ning umumiy bo'linuvchisi 1 chiqsa kerak, bilmam. 11 chiqdi. 11. Ikkalasi ham 11 ga bo'linadi. Eng katta bo'linuvchisi 11 chiqdi. Ya'ni bundan boshqa yo'li ham bor. Bu eng tushunarli yo'li bo'lsa kerak menimcha. Yana tushunarsiz joyi bo'lsa aytasizlar.